musibat kelganda kofir odam ham yaxshilik va xayr ehson qilsa shu sabab alloh musibatni yengillatishi mumkinmi mü? bismillah vasalotu assam al rasululloh bu narsa mumkin chunki xabarlarda keladiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar kofirlarni qilgan yaxshiliklari bu dunyoda alloh taolo ularga rizq berishligi va ofiyatiga ofiyatni berishlikka sabab bo'ladi lekin oxiratda ularni qilgan ishlari foyda bermaydi umuman foyda bermaydi <tompa> lekin shu dunyodagi nimasiga ularga bir alloh taoloni bergan yaxshiliklariga sabab bo'ladi deganlar shu tomondan aytish mumkinki bular e, mana shunday paytlarda musibatlarni masalan ketishligi uchun ularni qilgan yaxshiliklari ularga shu dunyoligini berilishlikka olib keladigan narsa buni e, mustavrid ibn shaddatni hadisida ham xuddi shu narsani aytgan e, ya'ni amr ibn osga aytganki qiyomatdan oldin rum, rum odamlarni eng aksari ya'ni ko'pi bo'larkan kuchlisi bo'ladi deganda shunda amr ib nazoz aytganki yo bu noto'g'ri bu narsa biz har yili ulardan shuncha shunchasini qatl qilyapmiz bu ketishda nasorolar umuman qolmay yo'qo'lib ketadi rum qolmay ketadi rum degani hozirgi e, bani asfar ya'ni e, hozirgi bani asfar nimasi rum deyiladi mana bu e, Fr fransiyayu angliyami boshqa bular hammasi rumga kiradigan narsa nima E, mana shu rum odamlarni eng kuchlisi bo'ladi hozirgi davrdagi hozirgi bizni yer yuzidagi holatga o'xshaydi ok shunda amr ib nozs bunga yo'q noto'g'ri bunday demagin ular hech qachon kuchaymaydi deganda mustavrid ibn shaddat aytgan ekanki yo men rasulullohdan eshituvdim buni rasululloh aytgan aytgandilar deganda amr ib noz birdan to'xtab agar rasululloh aytgan bo'lsalar demak ularda to'rtta narsa bo'ladi degan o'shalar odamlarni ch haligi fitna paytida tez o'ziga keluvchi bo'ladi va odamlarni fitna paytida eng halimi bo'ladi ya'ni fitnada o'ziga ketib qolmaydi va o'zida turib ham dovdirab qolmaydi davdrab i va orqaga ketgandan keyin tez oldinga qaytuvchi bo'ladi degan va odamlarni yetimlarga bechoralarga yaxshilik qiluvchisi bo'ladi degan mana shu joyini aytmoqchimizda qarang yetimlarga va bechoralarga yaxshilik qiluvchi bo'lganligi ularni mana shunday dunyoda usti ularni ustun bo'lishlikka olib keldi va beshinchisini qo'shaman degan abrindos hasanatun jamila bir yaxshi narsani qo'shaman podshohlarni zulmidan odamlarni tiyuvchi bo'ladi degan haqiqatdan hozirgi holatda mana shu boshqa nimalarga g'arb davlatlariga qarasangiz podshohlarini zulm qilishlikka qo'ymaydi odamlar shunaqa xulq bor ularda va ularni ichida miskin yetim zaiflarni yordami boshqa musulmonlarga qaraganda ancha kuchli mana shu sabablardan mana shu narsa to'rtta <laughs> beshta narsa yig'ilishligi bilan ularga alloh olloh va taolo bu dunyodagi saltanatni bu dunyodagi kuchlilikni berib qo'ygandir balkim lekin bu qiyomat kunda ular uchun bir narsa foyda beradigan narsa bo'lmaydi allohu alam